için adaş tutayda. Ecildi hemen Türgül güzel bahçe yasayda. Geldi Hasan her isi tatlı koşa katayda. Gelin lacu hay dostlar, bila sorun tüzeyli. Kim akıllı hem batu, boş yerde göreyli. Gelin lacu hay dostlar, bila sorun tüzeyli. Kim akıllı hem batu, boş yerde göreyli. Kuşlar geldi her yaktın cem bulaylı bir yerde. Tohu toşkan paykala yetip geldi bir-birler. Hasan Husan egildi kelganlarni ko'ray deb oltin bilik sakridi o'yin ko'rib kulay deb. Kelinglar hay do'stlar, bila surut tuzayli. Kim aqlli ham botu, mush yerda ko'rayli. Kelinglar hay do'stlar, bila surut tuzayli. Kim aqlli ham botu, mush yerda ko'rayli. Kelinglar hay do'stlar, bila surut tuzayli. Kim aqlli ham botu, mush yerda ko'rayli. Assalomu alaykum ekranaldagi kichik do'stlar. Assalomu alaykum qadrdon ota-onalar. Ko'rayotganlar Şinjan televiziya stansiyasi, Şinjan Xuyi madaniyat tarqitish shakli shirkati va Şinjan izgil kino televiziya e'lon chekish shirkati birlikda ishlagan Şinjan Aziz xalqaro savdo chekish shirkati xos qo'llagan Aziz Bovoq aql bag'ishchi programmasi. Men Ablajon Out Ayub. Men Zumrat Abduqodir. Aziz buloq aql baxsi programmamiz jamiyatimizdagi 4 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan barliq kichik do'stlar, ota-onalar bilan birlikda qatnashadigan program bo'lib, bolalarning sog'lom o'sib yetilishi asos qilingan sehin sinash, musobaqa, oila hamkorligi va shohlar ko'ngil echish birlashgan bolalar programmasi. Biz programmamizda har xil shakllarda kichik do'stlarimiz uchun a'lo mulozimat qilamiz. To'g'ri. Programmamizning ishki suyimli farzandlarimiz uchun va ota-onalarimiz uchun har zaman ochiq. Yenimligi bo'lsa, bizning aql bag'ishchi programmamizning qutqunchiqi Toshqanchaq. Umaq toshqanchaq. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, undaqda bugungi Aziz buloq aql baxsi programmamizning tunji sahifasini boshlaymiz. Bizning tunji sahifamiz bo'lsa, biz kaldik. Undaqda eng oldi bilan sahifamizda bo'ladigani Seriq rang gruppasi. To'g'ri. Qizg'in taklif qilamiz. Seriq rang gruppasi salimizga marhamat. Qarshi olamiz, marhamat. Peshxmo, nimdiga adab tutasiz bu? Oldi bilan o'zingizni va shunaqa guruhingizga barliq maylarni tunishtirib qo'yamsiz. Assalomu alaykum. Ablajon aka, assalomu alaykum. Zumrat dada. Va alaykum Va assalom. alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kichik do'stlar. Mening ismim Zilola. Mening otamning ismi Ablis. Apamning ismi Ranagul. Voy rahmat. Ben shunda qolib tanishtirib beramiz. Zumrat ochimiz kichik vaqt ekansiz siz. Zumratning kichik vaqt ekansiz siz. Shundaq yaxshi. Rahmat Zilola. Undaqda bugun bizniki aql baxsh programmamizga qanday san'at numar olib keldingiz? Usul. Usul olib keldingiz. Usulni o'zingiz yolg'iz o'ynamsiz, opachdash bilanmi? O'zim yolg'iz. Yaraydi, Badrxo'z. Undaqda usulingizni birlikda ko'raylik. Marhamat. Sahna sizga qoldi. Marhamat.
Her yakın kelip mehman dilep dilek Kolum poşta perindaş Uruk tukkan kesiptaş Dost adaş Geldi beste yetip Utluk salamlar edip aldıraş Merhaba mehman kapsiz koymu ortadan Sözün gider ganimet Yüz görüşke günde Bolsun emra bizge Türkçe şatlı ve amet Nağnava başlap Kulaçlar taşlap Çüş okusun samağaz Taza oynan körpez Esepmez mu çeptez Kulaylı bezmerasa Kömürler gülsün, gülge tulsun Meşref zeynası Verip şatlık bizge Yesin pelek güge Nəğmə nabası Kömürler gülsün, gülge tulsun Meşref zeynası Verip şatlık bizge Yesin pelek güge Nəğmə nabası Ayacınımını besi olanmayı özüm seni yürek Oldurak çıkmadınız ya ablacan. Rahmet Sulala pek çıraylı oynayıp ettiniz cuma. Kimden naksı guslu oynayıp ediniz? Ablacan hakamlı Ablacağınızın nakşlarını pek yaxşı görgen sizde. He. Bugün usulunu pek yaxşı oynayıp ediniz Sulala pek hoş bulduk sizden. Rahmet Sizden Yaxşı çıkışınızda yaraydı. ki çıkan altınız şunda yaxşı buldu ya. Şu ruhi altını saklan biraz da ki tıxımı rəngdar, tıxımı peyzi oyunlarımızı birlikte oynayımız bulamdı. Makul Davası rahmet sizge. Akıllı kız. Badam armap tuttu durma. Aramak durun merhamet. Birinci dumoluk mahirimizi naiti kızgın kütüp olduk. Onda bolsa tövende sahneye çıkmakçı boğunumuzun kök rəng grupsi. Karşılığımız hoş geldinler. Belki Oy bir alaydı sürü- bir kanda bir çıktı bu. Çık balonu kırak oldu mu? Ömçük balvan karşılığımız. Hoş geldinler. Başımız siz ömçük balvan. Yaxşı, Ömçük balvan bugün pek özgüç çıktınız sahneye. Oldu bile özünüzü tunuşturup koy. Anadaki grupumuzdaki mayırlarını tunuşturup koyun bulamdı. Makul He. Assalamu alaikum küçük dostlar, yaxşımısınızlar? Mənim ismim Ankara Erşidi. Mən kiçik ömçük balvan. Mən sabah məktəbdə oxuyuram. Oy Mən tatlığa. kiçik ömçük balvan. He. Şunu bilən mən ömçük balvan nəxsini itib birmə. He. Undaqda aldı bilen yüzünüzü içip bir müşahedeki barlıq mehmanlığa bir özünüzü köz koyamsız. Körmeler kondo polvanda bir körpaqaylı. Uy, umaqlı bir balık bu. Bir umaqlı girişke ömçük yeter. balvan. Yaxşı ömçük balvan. Undaqda bir grupumuzdaki mayırlarını bir tunuşturup koyamsız. Bu yax kim o? Bu yax mənim Erşidin dadam. Dadınız he. Bu yaxçı? Bu yax mənim Adilə apam. Abınız he. Bula çok ömçük balvanlar ekende. He. Undaqda bugün bizge ömçük balvanın naqsını yiyip geldiniz mi? Undaqda naqşınızı birlikte anlayalım mı? Oldu. Merhamet hanımlar efendiler. Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man does whatever spider can. Spin the web and his eye can't see was just like flies. Look up, here comes Spider-Man. Here's his storm, there's a button. Got ready in the blood. Can't see him afraid. Cheek a lot of a head hitter. Here comes Spider-Man. In the table night at the center car, like a take a flight, and right just beside Spider-Man.
Öğrendiniz nakşini. Şu. İngilizce'ye nimden ustasız? Shu deb qo'y. Şu. İngilizce kimi üt koyu sabah mektubuma? Üzem öğrendim. Özünüz kimde öğrendiniz? Üzem öğrendim. Bu siz nimde yomon. İngiliz paranç bakalım bakamsa. Ablacağınızda İngiliz paranç bakamsız. Adi paranç bakala. So tell me, how old are you? I am spider. You are Spider-Man? Okay, I got it. I just want to know, how old are you? I am fire. Okay, 5 years old, right? It's good, cool. Welcome to our stage. Have a good time, okay? Okay. Ben mangkaç sıraymış da artık sana dikes kaldım özlemni. Unda bo'lsa, Spider-Manga rahmat, Öbücük Palvonga rahmat, Ashkanlar ko'p Rahmat. rahmat. Xo'sh kelibsizlar. Rahmat. Bugun ayda qoltısın ayda esil balla kepti. Bir-birisi de aqlliq nim degan botir balla bu. Xo'sh, shundaq biz büyük sanimizdagi eng oxirgi bir guruh maylar, ya'ni Qizil rang guruhisidagi maylarni sekinimiz taklif qilamiz. Qanday marhamat. Marhamat. Qizg'in guruhidagi mahalllarimiz sahnamizda. Qarshi olamiz. Xo'sh kelibsizlar. Wow, yana bir kelishga ega Yana bir sahnamizga kelishga chiqdi. yetgan-a. Assalomu alaykum. Xo'sh kelibsiz. Keldinglar. Assalomu alaykum. Ha? Qarshi olmasini. Rahmat. Uy, ben kummak şigit. Odaq aldı bilan o'zingizni va shunaqalar shu apa inoz turgan cho'qib apashlashmishlarni o'zingizni guruhdagi maylarni bir tunishtirib qo'yamsiz. Ma'qul. Ha. Mening ismim Sherziman Shirali. Ha. Bu dadam, bu apam. Ha, dadangizning ismi, opangizning ismi? Ha. İsmi Bu bu? Shirali dadam, bu Inur apam. Nima? Elyor apa? Yo'q, Inur. Ha. Sherzamon, siz bugun oblajonda chiqdingiz-ku? Ha. Oblajoningizga bek umroh ekan-sizda. Bu yoq bilan yaqinda tanishgan kichik do'stim bo'ldi. Aslashganlar do'stayli. Go'zallikka va payzigan chiroq yarashibdi. Yaxshi yarashib voy, men qarab ketib qoldingiz. Ha, Sherzamon, endi bugun Man qarasam, Buni men qarab oxirida- qo'ymasangmi, o'chib qoldim sana. Sen bu qizlarni ko'rsan ketib qoldi ekansan. Yaxshi. Ha, Sherzamon. Undaqda bugun aziz buaq aql bahs programmamizga qanday san'at umrib keldingiz? Ablajon aytning narsini taqatiq yanasini. Taqatuqu degan naqshni olib keldingiz. Undaqda ablajongiz sizga so'yish berganda. Meni familiyamni xato deyapman, Ablajonning ot Nasriddin dedim ama. Bu akangizning ismi nima? Ablajon Avod. Ayub. Ablajon Avut Ayub shunaqu? Ha, Ablajon Avut Ayub akangizniki taqatuqa degan naqshni aytib bersiz shunaqmi? Undaqda birlikda anglaylik. Keldin dostlar takut oynaydık. Gel küçük olmak dostlarım Seyler bilen billa Oynayak yaksınlar Düğmemiz düğmemiz. Gel oynayalım Biz sorun mirasta Sen bu amra balılar sana 180'siz sualınğa Şuk şuk kepsiz kıyılıkınğa Duymu olmak turiqınğa Oyunumuz başlandı. Merhaba Takut uzandırmacan çiçildi, çiçildi. Terip kılanmay bugün yana keş buldu. Kafamda da kirtaylı. Kapım ana kirtaylı. Şanlanamın gülbirine kadar bıçak. Tandan düştüm Tokyo'da, yani söyledim çok güzel. Koşlarınızdan öyle yıkılıp gittim Tokyo'da. Bürübürlük toğrasına, nöbet aylinlik bana. Kiri duya ki sana, sen durum sen çık. Seni böyle çırayında düşmez gülge Zeymetme sana qarab günde Qaytqım keler kichikligingga Ko'zlaringni so'zrakligingga Oyunumuz başlandı. Merhaba Takut uzandırmacan çiçildi. Terip kılanmay bugün yana keş buldu. Kafamda da kirtaylı. Kapım ana kirtaylı. Şanlanamın gülbirine kadar bıçak. Bak qoltisikansiz-ku? Oblajoningizmi yaxshi o'ynayotdingiz-ku? Şu. Shu kimni yigirib oldingiz Sherzamon? Bu suvni? Avayrakka bizim yaşlarımızda koydu şunudur. O'rganib oldingizmi? Ha. Undaqda oblajoningiz bilan musobaqa qilamiz. Kim yaxshi o'ynaydi? Müsabak şıkılım yok. Yo'qmi, nima ishqa qo'rqamsiz?
Anca moç yüz berdi ama. Ablacığınız 100 bir koydunuz ha. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, bizniki biz keldik sayfamizmi bu yerda oxirlashdi. Bizning bu sayfamizda kelgan kichik do'stlarimiz bir-birisidan qoldi. Saqatan nayt, sarxil nayt, esil san'at umrlari bizga elib keldi. To'g'ri, ularning ifodasi bir-biridan yaxshi, ha? Kiyib chiqqan kiyimlarni nayt qamlashgan. Saq qolsa. Endi biz dövəndə shu birinchi sahifamizdagi ifodasi eng qaltis bo'lgan ko'k ranglik oiladagi Anqar Erkinga Mukofot pulini sovg'a qilamiz. Anqar, marhamat, qadam muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin Anqar. Sizga 10 sekund vaqt beramiz. 10 sekunddan ichida bizning sovg'at rayonimizga kirib, o'zingiz yoqtirgan sovg'atni olib chiqing, ha? 10 sekund boshlandi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, yaxshi yoraydi. Ha, Nayta qaltis so'g'atni bir neb chiqdi ya. Bizning Anqar do'stimiz Şinjan Serikchilar jamiyati MMC sehrgarlar klubi ta'minlagan 20 xil sehrgarlik asbobiy va shunaqalar 100 ta xil mahorat usuli qochilingan sehrgarlik buyumi sovg'a qildi. Shundaq-ku. Nayta qaltis so'g'atdan birini chiqibsiz, sehrgarlikka qiziqamsiz? Yaxshi ko'ramsiz? Ha, musoqatdan unumli foydalanib kelgusida yaxshi bir sehrgar bo'lishingizni tilaklashimiz bo'lamdi? Yaxshi, marhamat. Görüyotqanlar Şinjan televiziya stansiyasi, Şinjan Xuyi madaniyat tarqitish cheklanish shirkati va Şinjan izgil kino televiziya e'lon cheklanish shirkati birlikda ishlagan Şinjan Aziz xalqaro savdo cheklanish shirkati xos qo'llagan Aziz Bovoq aql bag'ishchi programmasi. Ekran oldiga qadrli ko'rman do'stlar, bizning navbatdagi sayfimiz bo'lsa, Chivarqul sayfisi. Biz bu sayfimizga o'xshashla Urumchiyalik ayollar birlashmasi Shinxua bala baxsini o'qituvchisi Ra'no Molimni alay taklif qildik. Xush keldingiz Ra'no Molim. Marshallimiz, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi kichik umoq do'stlar, shundaqla naq maydondagi suyumli kichik do'stlar, yaxshimisizlar? Yaxshi. Bugun men sizlarga badam do'p yasashni o'rgataman. Kichik do'stlar, yasashni xohlamsizlar? Xohlaymiz. Unda bo'lsa biz har bir kichik do'stning oldiga Ra'no Molim bir rangli qog'oz tayyorlab qo'ydi. Kichik do'stlar, qo'limizga olaylik. Buni biz oldi bilan o'ttirdan 2 qatlab olamiz. Uzuncha qilib, uzun, qarang, qarab. Ha, to'g'ri. Bo'ldi, patirka qilama. Qatib oldikmi? Ha, yaxshi. Yaxshi. Samayni besitimiz. Yo'q. Qo'l yaxshi. Qirinonda besitsa, qara. Amdi biz buni Da besitsa. acha ichib olaylik. Asa qog'oz yuzda bir tal uzun siziq paydo bo'ldi ya. Biz buning ish kuchini markazning o'ttirig'a keltirib qatlab olamiz. Buniki ichiq tarafini qatlamdik, ma'lum yoki yipiq tarafini? Yipiq tarafidan boshlab qatlaymiz. Yipiq tarafidan. Qaraman qara. Yaxshi. Shundaqla yana bir tarafini yana markazning ichiga qatlab qatlaymiz. Mana qazita. Biz asliga keltiramiz. Kichik do'stlar, qaranglar. Nurg'unlagan siziq paydo bo'ldi, shundami? Qog'oz yuzda. Endi biz buni to'g'risiga qo'yaylik. To'g'risiga. Uzunsiga. Uzun qo'yamiz. Buni biz yana ikki tarafini ichiga kirgizamiz. Oldi qol. Qildika. Yana bunday sig'ma. Ikki tarafini ichiga kirgizib olsak, bundaq shakl asli bo'ldi. Kichik do'st, qarang, qo'yaylik. Olchi tarafindagi. Ikki tarafini. Qandaqdi? Kirgizib oldikmi? Amni matrafdan kirgizib olamiz. Siz pishib qatlaganda yaxshi qatlamabsiz, ha? Qatlab. Qarang. Dedingizmi? Ichiga kirgizib oldik. Amanimi? O'xshashlar. Ichiga kirgizib olamiz. Endi bir de Ha, to'pini shakliga o'xshab qoldi, shundami?
Hakikaten bir topunun şekli Qatlab çıktı oldu. hazır. Ha, to'pining shakli chiqdi. Endi biz buning ostidagi 4 uchini markazning o'ttiga qarab qatlaymiz. Ben bir mani solayım. Ben kaldım Markazning kenarda. o'ttiga qarab turib qatlaymiz. Manimu o'xshashlar. Ya buldurak ben de yasayım. Yani bundan sonra. Andan keyin qatlayapmi? Ben teslim. Qarshi tarafini yanada o'xshash qatlab olamiz. Hiç vakası yok. Ablacakanlar en keyini kaldığan buldu. Sizler birinci bulduğan buldunlar. Endi buni öreymiz, örüp yanada o'xshash. Yanada o'xshash. Yok. Ikki tarafini markazning o'ttiga qarab turib qatlaymiz. Bundan sonra. Aldırmaymiz aldırmay. Mayaqnimi o'xshash qatlab. Ha, doğru. Aşı kırgıcı tezgah. Esat buldu ya. Şi. Endi Yanına matrep. qatlaymiz. Ha, Qarshi to'g'ri. tarafini markazga Keyin qolsa aketib chaqon bo'ladi. qatlaymiz. Ajab patirka mana. Ha, yaxshi buna. Yaxshi Shularni mana qatib qildi mana. Qaranglar, bu nima asli bo'ldi? Uyga o'xshamdikan. O'xshaydi ekan. Endi-chi biz buni ikki aslik ichki kuchini ichiga, do'ppining ichiga kirgizamiz. Oldirmay turing bo'ladimi? İçiga tushundingizmi? Aslidagi ish kuchini biz qatlab, to'pini ichiga kirgizib ekanmiz. Astidagi Qarang sizlar. Va Yana ish qatlab kuchini kirgizib ekanmiz. ichiga kirgizamiz. Shundami? Daq. To'xtab bo'ladimi? Mana qilib beray sizga. Bundaq siga. Bundaq qilib miyadan ichiga kirgizib ekanmiz. To'xtab bo'ladimi? Qarang, ko'rdingizmi? Mana astidagi ish kuchini ichiga kirgizamiz. Shundaqlam yana bir ish kuchini Barmi qilaylik, ichiga ya? kirgizamiz. Hani karmanı şıkır kızan. Rahmat. Mashinaga o'xshamdi-ku. Sizlerle kızcak karamı da Buni biz yanımda biz yasavat asta-astaqlam biz yasmoqchi bo'lgan badam to'ppa. Bizdagi bu qitimqi chivarg'u saytimizda barliq kichik do'stlarimiz muallimning yetakchiligidan nayt chiroyli bo'lgan badam do'pini yasab chiqdik. Afsus, Ablajon akanlar yasay olmay qoldi. Rahmat, bizga nayt chiroyli badam do'p yasashga yetib qo'ygan Ranagul Malumga yana bir qitim rahmat deb rahmat. Rahmat. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, endi biz navbatdagi saytimiz bo'lsa, Baslishayli saytisi. Kichik vaqt bundan kartlarni o'ynab boqqanmi? Ben küçük vaktimde özümüz yasapmış da katla oynattık. O'zinglar yasab o'ynadinglar. Hozir kichik bolalarniki shunday yaxshi juma, hozir tayyor to'g'ri. yasab berdik ekan. Undaqda biz mana shu karta o'yin orqali uch do'stimiz bilan basish baqsa qanday? Oldu. Aldı bilen sahnimizge Kızıldıran grupsundan Şirzaman Şirali deş bulmaz. Şirzaman Şirali sahniga marhamat. Ha, yaxshi. Shu o'tirib kelgan ashir zaman. Siz bana bu yak gelin. Ha. Onunuz bu şikayetten toxtamay sanayısınız. Ben sizden sual sorayım ha. Undaqda bizniki o'yin qoidamiz bo'lsa, qo'lingizga mana shu kartlarni beramiz. Siz buni sanaysiz, jami nechtal karta. Mushu sanayotgan vaqtingizda biz sizdan har xil savollarni so'raymiz. Siz cho'qim biz o savolimizga ham to'g'ri javob beradigan asosda mushu kartlarni sanay olishingiz kerak. Qila olamsiz? Qilalayman. Ha, undaqda kartani sizga beraylar. 2 Ismingiz nima? 3 Ismingiz nima? Sizman chiroyli. Ha. Davomlashtiring. Bo'ldi, chiqsiq. Shirkat kelmay ayvalma, ishmaydi. 3 bo'ldi. Ha, davomlashtiring. Oxirni. Ha. 3 4 Qancha ish qildingiz? Ota kiraydim qizim. Ha, davomlashtiring. 4 5 Shir zaman imtihon maqamroq. g'amroq bo'libsiz. Yana es ketdi. Necha keldingiz? Nechansi keldingiz? Uchinchisiga Es ketdi Shir zaman. Ish vaqasi yo'q. Ancha qolganda 6 g'it sanay oldi Shir zamanni. Yaxshi g'ayrat qiling Shir zaman. Rahmat, onda bo'lsa bizning Qizdiran grupsizdagi Shirzaman armab tutsin. Yana biz Ko'k rang grupsidan Anqar Arshidini sahnaga taklif qilaylik. Marhamat. Marhamat. Anqar bizdagi o'yinimizning qoidasini asosiyatini tushundingizmi yigitlar?
Ha, undaqda qo'lingizga mana shu kartlarni ilib sanaysiz, ovozingizni chiqarib shu araliqda biz sizdan savol so'raymiz. Qani undaqda boshlandi. 1, 2, Ismingiz nima? 3. Anqar Arshidin. 4, 5. Apangizning ismi nima? Opamning nomi Adil. Necha bu? 5, 6, 7, 8. Angka nimta makamrak? Poluga. Justi turgan gap. 6, 7, İngilizceni yaxshi alaysiz ha? 9, Ha, javob bering. Siz nim palvon? 11, 12. Sonu bitti. Yaxshi. Siz nim palvon? Sualımızı cevabını aytırıp. Yaxshi, Hadi yaxshi. yaraydi Hadi yaxshi yigit. bo'ldi ya. Ko'kran guruhisiga rahmat. Tuanda bizning sahnimizga chiqmoqchi bo'lgan Seriqran guruhisidan Zilola Abdulaziz. Marhamat. Marhamat Zilola. Qani marhamat Zilola. Endi Zilolaning ikasini sinab baqaylik ha. Zilola bizning o'yinimizdan qaysini tushundingizmi ha? Bilib oldingizmi? Mana kartalar. Undaqda boshlandi. 1, 2. Dadamızın ismi nima? Dadamning ismi Abd. At? Yo'q. Unda demoqchi emasdim. Dadashining ismi nima? Qopdimi? Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Men dapiray dadamızın ismi Abdulaziz. Abdulaziz. Bo'lamdi? Sana shu to'g'ri Ishga kelgansiz, qo'yman, ishga kelgansiz. Davomlashtiravering, ha? Davomlashtiring. 4, Ha. 4. 5, Zilola nimta maqamroq? 8. Zilola nimta maqamroq? Hangisi kamroq? Davomlashtiring. Maykanızın rangi qaysi rang? Siriq. Ha, davomlashtiring. Ne keldiniz? Qancha bo'ldi? Izi ketdi. Ish shaqasi yo'q, lekin siz boyatda 8 ga sonli oldik shundaqmi? Ish shaqasi yo'q, 8 ga sonli oldingiz. Yaraysiz Zilola. Ha, bizga berilgan kartalarni endi keyingi bosqichlarda g'ayrat qiling, ha? Marhamat. Bu haqiqatan tasishga juma ablajon. Undaqda endi siz sanab bermang, men Ya, savol siz so'rab so'rab baqay. baqing, men savol so'rab baqay. Ha, bo'pti, eng yaxshisi siz savol so'raman, men sanab beray, ha. Ha, ma'qul ablajonning shpasini ko'rib baqaylik undaqda. Boshlandi. 1, 2, Ablajon qanday yaxshi ko'rsiz? 5 hammasini. 6. Ablajon siz nimta maqamroq? 8, 9, 5 polo, 10. Ablajon siz necha numarda oyoq kiysiz? 13, 42, 14, 15. Çok bama hey. Rahmat. Ablajon endi cho'p cho'ltirib shu 4-5 yosh kichik Ha, qizimizda shu. besasangiz sep turardi. Rahmat, undaqda bizniki besashayli saytimizda ishbatsi eng yaxshi bo'lgan do'stimiz bo'lsa, yanına ko'kranlar guruhidagi Anqar Arshidin. Marhamat. Yaxshi. Anqar Behyumongu. Yo'qolsa yigit. Ha, ishbatimiz shunday yaxshi bo'ldi. Yana sovg'at ilish fursatiga erishdingiz. O'xshashi bizning sovg'at rayonimizdan 10 sekund vaqt beramiz. O'zingiz yoqtirgan sovg'atni olib chiqing, ha? Boshlandi. 10, 9, 8, 7, 7, 6, 5, 4. Yaxshi. Wow, nimaga jiq sovg'at bu? Anqarning erishgan sovg'ati bo'lsa, Şimdi nurg'u yaxshilashlar baqay. o'xshasa, Şinjan Aziz xalqaro so'jak shirkati ta'minlagan Aziz buva har xil tatliq pranik va shunaqla Yurish turmush buyumlari. turmush buyumlari. Mana yuyinish yo'qligi, chachimiz Nimga yo'q yo'qligi. sovg'atlar bu ha? To'lab toza eng yo'q sovg'at nafsizda. Mana Yaxshi, Anqar. muborak Yaraysiz bo'lsin. yigit, muborak bo'lsin. Marhamat. Navbatdagi sayfimiz bo'lsa, kichik cho'lpon sayfisi. Qani tuanda qizg'in olq sadolarimiz bilan kichik cho'lponlarimiz sahnamizda taklif qilaylik. Qaysi kichik cho'lponimiz bizga qanday numar olib keldi ekan? Diqqatingiz ekranimiz bo'lsin. Marhamat. Marhamat. Men qulog'imga bekamroq, ba'di veri qordek oppa, Akishinu kaynamda, biz kimi shunda qamroq, behmu amroq.
do'stlar, navbatgi sahifamiz bo'lsa, kim aqlliq sahifasi? Bu sahifamizda 3 guruhdagi mayirlar o'zaro chiqib musobaqaga tushdi. Albatta, biz tayyorlagan savollarga javob berdi. Har bir guruh mayirdan 3 ta jami 9 savol so'raymiz. Dastlabki 2 savolga o'zi javob berdi. Keyingi savolga faqat javob beramiz, ota-onasidan yordam so'rasi bo'ldi. Undaqda oldi bilan sahifamizga chiqadigan bo'lsa, Ko'kran gruppasidan Anqar Arshidin marhamat. marhamat Anqar. Birinchi savol. Qatnash signal chiroqlari ichida qaysi chiroq yonganda yo'ldan o'tsak bo'ladi? A javob qizil chiroq, B javob sariq chiroq, C javob yashil chiroq. Qaysi javob to'g'ri? Si. C javob nim chiroq? Sima. Qatnash signal chiroqlari ichida qaysi chiroq yonganda yo'ldan o'tsak bo'ladi? Yeşil çırak. Yaraydi, yigitga aqlliq, yaxshi yaraydi. Undaqda ikki savolingizga diqqat qiling. Unda bo'lsa Anqar ikkinchi savolimga diqqat qiling, ha? Omaq hayvonlar gaz shariga o'ltirib ko'kka ko'tarildi. Bularning ishida qaysi ikki hayvon o'tirgan gaz shari oppa o'xshash bizga bir ko'rsatib berasiz? Marhamat. Qani. Mana bilan yana bir qaysi? Rahmat. Yaxshi, aqlliq yigit. Javob bo'ldi. Kilning gaz shari bilan chashqanchoqning gaz shari o'xshashgan shunaqa, yaxshi yaraydi. Endi Anqar 3-savolingizga diqqat qiling. Agar 3-savolingizga javob beramisangiz, ota-onangizdan so'rasangiz bo'ladi, ha? 1 kilogram paxta eg'irmi yoki 1 kilogram temir eg'irmi? Kömür. Ota-onangizdan so'rab boqamsiz yoki Jazmlashtiramiz. jazmlashtiramsiz? Atadan da sor. Ota-onangizdan so'rab boqamiz. Siz berang. 10 sekund vaqt beramiz, ha? Ha, tez ota-onangizga. 10 9 8 7 6 Şikisitan. to'g'ri, ikkisi tang. 1 kilogram paxta bilan 1 kilogram temir ishkilasining eg'irligi o'xshasa 1 kilogram bo'lg'achqa miqdori tang bo'ladi. Yaraydi yigit, Anqar Arshidin nimga aqlliq. 3-savolingizga to'g'ri javob berdingizda, qani, endi aramab turing. Hadi yaxshi, ha? Unda bo'lsa tuanda bizning Qizilrang gruppasidan Shirzamon Shir Ali sahnimizga marhamat. Marhamat yigit. Bundaqda Shirzamon savolni yaxshi oling. Savol. Jiddiy qutquzishning telefon nomeri qancha? A 110, B 119, C 120. Qaysi javob to'g'ri? Ya'ni A 110, B 119, C 120. Jiddiy qutquzish deganimiz doktorxona. Odatda biz bir kasalni doktorxonaga olib bormoqchi bo'lsak, doktorning telefon nomeri qancha? 120. To'g'ri bo'ldi. To'g'ri javob berdingiz, yaraysiz. 120 yaxshi aqlli yigit. Rasmda ko'rsatilgan o'rmonliqqa 3 yilon yoshirilgan. Siz bu 3 yilonni tezlikda tepib bering. 3 yilon qani? Birinchi yilon. U qanday rangli yilonga birinchi yilon? Yeşil. Yeşil rangli yilon yaxshi. Ikkinchi yilonchi? Kök. Qani u yilon? Yaxshi, aqlli yigit. Uchinchi yilonchi? Sarı. Qani u yilon? Yaxshi, yaraydi yaxshi. yigit. Yaxshi, biz endi qaytib keling. Hadi yaxshi bo'ldi, ha? Aqlli yigit, endi 3-savolingizga diqqat qiling. Eng oxirgi savolingiz, yaxshi oling. Siliq yerda yumaloq top tiz yuguramdi yoki yopiloq topmi? Agar o'zingiz javob beramisangiz, ota-onangizdan so'rasangiz bo'ladi. Qani, marhamat. 10 sekundda. 10, 9 8 7 6 5. Ha, o'tirib keling. Yaxshi yaraydi yigit. Undaqda qaysi javob to'g'ri ekan? Yumlaq. Yumloq top. Yaraydi, aqlli yigit to'g'ri javob berdik. Shirzamon Shiralimi shunda aqlliga bizning 3-savolimizga olmay to'g'ri javob berdi. Yaraysiz yigit. Amdan tanlab tursangiz, endi keyingi bayramimizning sakmizak qilamiz. Xo'sh, endi bizning oxirgi guruhimiz, ya'ni sariq rang guruhidan Zulola abla sakmiz. Marhamat. Zulola, sizdan o'xshashlar 3 savol so'raymiz. Savolingizga diqqat qiling. 1 kilometr qancha metrga teng? A javob 1 metr. B javob 100 metr. C javob 1000 metr. Qaysi javob to'g'ri? 1000 metr. 1000 metr aqlli so'z, nimga aqlli Zulola? Shunda to'g'ri javob berdik savolimizga. Endi ikkinchi savolingizga diqqat qiling Zulola. Ikkinchi savolimiz rasmga asosan javob beradigan savollar bo'lib, mana siz ko'rayotgan rasmlarning ichidagi har bir parcha rasmlar o'zaro parchalatilgan. Endi mana rasmlar ichidagi qaysi ikki parcha rasmni birlashtirsak mukammal bir hayvon hosil bo'ldi.
Siz şunuğa asasen şu iki hayvanını, iki resimni birleştirip yani sizip beren bizge. Bulamdı? Merhamet. Merhamet başlandı. Ha, tutaştırıp beren hamdi. Yo'lbos yaxshi, to'g'ri. Yaxshi, yan birsi. Ikkinchisi Fil. fil yaraydi. Uchinchisi Yan birsi. qo'y yaxshi yaraydi. Aqlli qiz. Hadi yaxshi. Hadi yaxshi otlarınız. Endi sizden en ahli sualınız. Eng oxirgi savolingiz Sulola. Agar eng oxirgi savolingizga javob beramiz, ota-onangizga yordam so'rasangiz bo'ldi. Keyingi savolingizga diqqat qiling. Qumchoq cho'ng bo'lganda nimaga aylanadi? Javobini bilamsiz? Ota-onangizga so'rab keling. 10 sekund vaqt beramiz. 10, 9, 8, 7, al yaxshi. Sulola bektiz. Ha, qumchoq cho'ng bo'lganda nimaga aylandi ekan? Paqa. Paqa, to'g'ri, muborak bo'lsin. Sizlarga o'xshashlar bizning savolimizga to'g'ri javob berdi. Yaxshi yaraydi. Qani marhamat. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, bizningki kim aqlliq sayfimiz bu mushada oxirlashdi. Bu sayfimizda 3 yil do'stimiz shunda aqlliqga bir-birisidan savollarga osmaylab to'g'ri javob beryapti. Undaqda biz bu sayfidagi sovg'atimizni Zulalaga beramiz. Zulala sayfimiz marhamat. Muborak bo'lsin Zulala. Muborak bo'lsin Zulala. Zulala sizga o'xshashlar 10 sekund vaqt beramiz. Belgilangan vaqtning ichida sovg'at rayoniga kirib, o'zingiz yoqtirgan sovg'atni olib chiqsangiz bo'ldi, ha? Qani undaqda boshlandi. Marhamat. 10, 9, 8, 7. Yaxshi. Yaraydi Zulala. Men texnik Zulalani qo'nchaqa chiqamdiki desam, Zulala o'ylabgan yerdin, ya'ni o'xshashlar. Shinjang Serikchilar jamiyati MMC Sergerlar klubi ta'minlagan 20 xil sehrgarlik asbobiy va shunaqalar 100 necha xil mahorat usuli mujassamlangan Master Magic klubi ta'minlagan sehrgarlik buyumlarini ilib chiqdingiz. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, bizning navbatdagi sayfimiz bo'lsa, Billa o'ynaylik sayfisi. Bu sayfimizga har bir guruhdagi mayirlar, ota-onasi va shunaqalar bolalar to'liq qatnashdi. Shunaqo, demak, kichik do'stlarimiz ota-onasi bilan birlikda bu o'yin qatnashdi. Oldi bilan sahnamizda Merhamet birinci bu sahneye çıkıldığını bolsa kök rang grupsunun en karva onun ata-onası. Merhamet. marhamat. Ne bolsa dikkat 3, 2, 1 başlandı. Boshlandi. Yaxshi. Tez. Dadash qistirog'iga keling. Ha, bo'ldi. Çıkıra çıkıra çıkıra. Yaxshi yaraydi. Vaqt qimmatli, Ikkinchi vaqt to'p. qimmatli. Yaraydi. Qimmat suratda. Yaxshi. Aqar bexatarga Yana diqqat qiling. Ha, yaxshi.
Da bo'lsa tayyorlik. O'yinimizning qoidasini tushundingizlar-ku? Yerga vaqt Davom 1 diqqat minut. 3, 2, 1, boshlandi. Boshlandi. Tez Zulala yaxshi. Yaxshi Zulala. Yaxshi. Ikkinchi to'p. Yaraydi. G'ayrat. Uchinchi Vaqtni to'p. tuting. Batur. Ha. To'rtinchi to'p. Tez vaqtni cho'ng tutinglar. 20 minut vaqtingiz qoldi. 30 minut vaqtingiz qoldi. Yaraydi. On minut. Yaxshi yaraydi. Ha. 15 5 4 3 2 1 Zulala maqsadsizga juma bizning seriqranlar guruhimizda bo'lsa 1 tal, 2 tal, 3 tal, 4 tal, 5 tal, 6 tal, 7 tal, 8 tal to'p. Muborak bo'lsin. Xiljiq to'p chiqibsizlar. Bizning ko'kran guruhimizga maylar bilan seriqran guruhimizga maylarning natijasi o'xshash bo'lib qolg'achqa biz ularga yana 30 sekund vaqt beraylik. Ular yana 30 sekundda musobaqaga tushib, natija oydin bo'lsin bo'ladi. To'g'ri, hal qilg'ich musobaqamiz boshlandi. Marhamat, ko'kran guruhi bilan seriqran guruhi sahnimizda. Tayyorlik. 2, 1, boshlandi. Yaxshi yaraydi, g'ayrat qilinglar. Yaxshi, tez. Qaysi guruh yengdi? 12 minut. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. vaqt o'tdi. Yana ko'kran guruhi yendi. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, bil o'ynaylik saytimizdan natijaga erishgan do'stimiz bo'lsa, yana o'xshashlar ko'kran guruhisidagi Anqara Arshidin. Marhamat. Anqara yurishbaringiz pek yaxshi ketdi-ku. Sizga yana o'xshash 10 sekund vaqt beramiz. So'g'at rayonidan o'zingiz kirib, o'zingiz yoqtirgan so'g'at yeb chiqing undaqda. Berilgan vaqt boshlandi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4 yaxshi yaraydi. Undaqda sizningki olgan so'g'atingiz bo'lsa, Xinjiang Intel kasbiy texnik tarbiyalash maktabi ta'minlagan kichik doktor tez hisoblash usuli Namliq plastinka. Muborak bo'lsin, aytgan so'g'at talabsiz, texnik yaxshi o'qigan yigit. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, bizning navbatdagi saytimiz bo'lsa, haftada bir hikmat. Qani, ekran marhamat. Chashqanlarning yig'in chaqirishi. Mushuk chashqanlarni tutib yeb, kun bermagachga chashqanlar biror apchil chora qo'llanib, bu tugimas ofatdan qutulish uchun yig'in chaqiribdi. Yig'inda bir munch takliflar o'tirib qo'yilgan bo'lsa-mu, lekin hech qaysi ko'pchilikni qoyil qilolmabdi. Shu chaqda bir chashqan o'rnidan turibdi. Men bir aql topdim. Biz mushukning bo'yniga bir qo'ng'iroq esib qo'yaylik. Shunday qilsak, mushuk bizga yaqinlashsa, biz qo'ng'iroq ovozini anglab bilib olaymiz. Shuning bilan mushukdan qochib qutulg'ili bo'ladi. Bu taklif qizg'in olqishlanibdi. Hamma chashqan xushal bo'lishib, qizg'in javob berishibdi. Bu chaqda Boyotinning yoqi bir eg'izmi gap qilmay o'tirgan bir qiyri chashqan o'rnidan turibdi. Bu haqiqatan esil chora bo'ldi. Haqiqatan mo yaxshi unum berdi. Biz mo mushukdan qutulib qolamiz. Lekin bu yerda nihoyat bir muhim masala bor. Mushukning bo'yniga qo'ng'iroqni kim osidi? Bu gapni anglagan chashqanlar bir-biriga qarashib, jimibla ketishibdi. Tadbirni o'tirg'a qo'yish oson, lekin uni ishga oshirish undaq oson emas. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, aziz buaq aql bahsi programmamizning bu soni yana o'xshashamaydi. Sarxil mazmunlar bilan oxiriga yetib keldi. Albatta, biz bu sonimizda ishbasi eng yaxshi bo'lgan kichik do'stimizni mukofotlab, chempion mukofotini beramiz, shundaqku. Albatta, bu sonimizda ishbasi eng yaxshi bo'lgan guruhi bo'lsa, bizning ko'kran guruhi, ya'ni ko'kran guruhidan
Anqar Arshidin Arshidin. gruppasi muborak bo'lsin Anqar. Muborak bo'lsin. Biz oldidan mana shunday kerak aqlli Anqarni yig'ib cho'qigan opsiga Shinjang O'sugul Grim buyumlari shirkati ta'minlagan bir yurish Grim buyumlarini sovg'a qilamiz, qabul qiling. Muborak Muborak bo'lsin. bo'lsin. Albatta mana shunday yaxshi bola tarbiyalagan dadasiga Urumchi Guldiyar yemak hisobida ta'minlagan yurishga sovg'at murabbalarni sovg'a qilamiz, Arshidin qabul efendim. qiling. Muborak bo'lsin. Albatta, Umaq Shigit Anqargimi Shinjang Vallahi xalqaro so'chak shirkati ta'minlagan Isil sovg'a bilim xumar bilan mukofotlaymiz. Albatta, Muborak bizdagi bo'lsin. chempion yigit Anqarga sovg'a qilgan yana bir sovg'amiz bor, u bo'lsinmi? Aziz Buvoq Aql Box programmamizniki oltin medali muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Albatta, bu sonda bizdagi qizdiran gruppasidagi Shirzaman Shirali nomli ishbozchi shunday yaxshi bo'ldi yigit To'g'ri. shunday-ku. Albatta, to'g'ri. Shirzaman Shiraligimi o'xshashlar bizniki sovg'atlarimizni sovg'a qilamiz. Undaqda Shirali o'zingiz yaxshi ko'rgan sovg'atni bir tanlab aytib chiqamsiz. Qani, marhamat. Yaxshi zaman. Shirzaman Shirali. Yaraydi yigit, o'zingiz yaxshi ko'rgan sovg'atni aytib chiqmang. Yaxshi, Yani annem botir sikulu yigit. bunları. Sihirgalik Yaraydi, iş hesabını aldı. yaxshi, aqlli yigit. Ha, o'tirib kelgan yigit. Undaqda Shirzaman bundan keyin yana bizning programmamizga qatnashib, texmi yaxshi bo'lgan rolingizni joriy qildiring, ma'qulmi? Yaraydi yigit. Her zaman sizle karşı almayız her zaman. Har vaqt programma sizni qarshi oluvchimi Shirzaman? Ma'qulmi? Yaxshi. Bugun men o'g'lim Shirzamanning ishbozisi nihoyat yaxshi bo'ldi, lekin vaqt jihatda sal utirib qo'ydi. Men shuni his qildimki, bundan keyin balni universal jihatdan hamda bunda hayvonlarni to'ntish, tanarkat degan har qaysi taraflardan to'liq tarbiyalasak bo'ldiki, shuning doir materiallarni aprish, ashlarga apribda bir ko'rsatadigan o'rinlarni ko'rsatish orqali texmo takomillashtirishni o'ylab qoldim. Xo'sh, qadrli ko'rman do'stlar, aziz Buvoq Aql Baxsi programmamizning bu soni vaqt munosabati bilan mush yerda oxirlashdi. Programımızın her xil ve özgüç mezmunları kelasi sonliq programımızda davamlı huzurlarda buldu. Kelak sonni ko'rishgacha omon bo'linglar. Xayr Xayr xo'sh. xo'sh.